assalomu alaykum navbatdagi video darsimizning muxlislari bugun sizlar bilan madaniyatlar aro muloqot faniga aloqador bo'lgan bir mavzu ustida aniqrog'i noverbal kommunikatsiya masalalari haqida gaplashamiz o'rganamiz nimalarnidir yechim topishga harakat qilamiz umuman kommunikatsiya masalasi tarixan bugungacha o'rganilib kelmayotgan juda katta bir fanning ilmiy muammolari deb tushunishimiz kerak kommunikatsiya masalasi nafaqat bir fan bilan bog'lab tushunish kerak kommunikatsiyani keng doirada bugun qandayki fan amalda faoliyatda bo'lsa kommunikatsiyani har bir fanning ildizidan topish mumkin bo'ladi ayniqsa bugungi kun kommunikatsiya masalalari bugun haddan ziyod kommunikatsiya masalalarining ilmiy muammolari qolaversa uning e, yechilishi kerak bo'lgan muammolarini bugun o'rganish kerak talqin qilish kerak tadqiq qilish kerak o'xshaydi biroq biz e, mavzuni qisqaroq ko'rinishda tushuntirishga harakat qilamiz e, kommunikatsiyani aynan noverbal kommunikatsiya masalasini tushunishimiz uchun biz quyidagi savollarga javob berishimiz kerak bo'ladi birinchidan kommunikatsiyaning turlari ikkinchidan aynan noverbal kommunikatsiya o'zi nima bu qanday vositalar asosida amalga oshadi uchinchidan esa noverbal kommunikatsiyani o'rganishdan maqsad nima u jamiyat uchun inson muloqoti uchun nimaga kerak degan savollarni bir o'rtaga qo'yaylikda va sekin sekin ana shu savollarni yechimini topishga harakat qilamiz kommunikatsiya ikki ko'rinishda amalga oshadi birinchi ko'rinish bu verbal ikkinchisi esa noverbal kommunikatsiya verbal noverbal kommunikatsiya ilm fanda ba'zan lisoniy nolisoniy kommunikatsiya deb ham yuritiladi adabiyotlarimizda verbal kommunikatsiyani so'zli kommunikatsiya noverbal kommunikatsiyani esa so'zsiz kommunikatsiya deb o'rganib kelinmoqda biz shu kommunikatsiyani turlariga yondashishga harakat qilamizki keling sal magistr talabalarimiz uchun umuman bakalavr bo'ladimi magistr bo'ladimi o'rganuvchi mutaxassislar bo'lar ekan shuning uchun biz yengilroq shakldan terminlar bilan murojaat qilib shuni talqin qilishga harakat qilamiz biz o'shani lisoniy va nolisoniy muloqot agar ilmiy faoliyatiga uni ilmiy terminiga agar e'tibor beradigan bo'lsak lisoniy va nolisoniy kommunikatsiya deb qaraganimiz ma'qul keladi nolisoniy ya'ni noverbal kommunikatsiya bugun paralingvistika fani bilan bog'liq paralingvistik paralinguistik vositalar deb ham ilmiy adabiyotlarda o'rganib kelinmoqda aslida nonisoniy paralingvistik vositalarga nimalar kiradi degan savolga javobimiz birinchi navbatda mimika jestlar va insonning tana harakatlari bilan bog'liq yuz qiyofa harakatlari bilan bog'liq inson emotsiyasi mana shular nolisoniy vositalardir ana shu nolisoniy vositalar bugungi kunda paralingvistik vositalar sifatida o'rganib kelinmoqda bir narsani ta'kidlab aytishimiz kerak aynan nolisoniy vositalar bugungi kunda ularning inson taraqqiyotida insonni umuman inson sifatida shakllanishida ularning o'rni qanday nafaqat insonni shakllanishida umuman taraqqiyot jamiyat taraqqiyoti yoki o'sha til degan tushunchani nutq degan tushunchani bugungi kundagi taraqqiyotdi nolisoniy vositalarning o'rni ahamiyati qanday ilmda bugun bular haqida nima gapirishyapti bular to'g'risida ham qisqa fikrlashimiz kerak bo'ladi keyingi chiqqani barcha adabiyotlarimizda noverbal vositalar albatta verbal vositalardan burun oldinroq ya'ni noverbal vositalar qadimiy muloqot shakllari deb qarab keloqda bu fikrga qo'shilsak e, bo'ladi chunki insoniyatning paydo bo'lish davriga bir nazar tashlaydigan bo'lsak insonlar o'zining ehtiyojini o'sha davrdagi ma'lum ma'nodagi ehtiyojini e, biz fikr qilayotgan paralingvistik harakatlar bilan imo ishoralar bilan amalga oshirgan lekin bu mening shaxsiy fikrim aynan mana shu insonlarni ehtiyoji bilan bog'liq bo'lgan noverbal vositalar bugungi darajadagi tadqiq qilinayotgan noverbal vositalar emas ular ma'noga yoki bir aniqroq tushunchaga yoki ong nuqtai nazaridan juda bir shakllangan fikr ifodalovchi belgilarga ega emas edi lekin bu fikrimiz bilan noverbal vositalar aynan verbal vositalardan keyin paydo bo'ldi noverbal verbal e, vositalar birlamchi noverbal vositalar ikkilamchi degan fikrni ham aytmoqchi emasmiz lekin shaxsiy qarashlarimiz har qanday noverbal vosita verbal vositalar asosida amalga oshadi har qanday noverbal vosita ma'lum bir tushunchaga ega tushuncha esa o'z uz o'zidan so'zni fikrni talab etadi mening nazarimda haqiqiy tushuncha ifodalaydigan noverbal vositalar keyingi bu muloqotning ya'ni inson tilining fikr ifodalovchi nutq vositasining keyingi o'rganilayotgan bir bilimlari deb qarash kerakka o'xshaydi buni aytishimizdan maqsad masalan e'tibor beraylik noverbal vosita bilan yoningizda yo'q voqea narsa predmet haqida gapirib bo'lmaydi tushuntirib bo'lmaydi noverbal vositalar o'z öz o'zidan bir til uchun emas dunyoda muayyan tillar bor ekanki har bir tilning o'ziga xos noverbal vositalari mavjud demak o'z öz, o'zidan e, mana shu narsa ko'rinadiki noverbal vositalar har bir muayyan til asosida yuzaga kelgan ekan bugun har bir millat tilida millat muloqotida noverbal vositalar o'zgacha kasb etar ekan bu o'z o'zidan shunday bir tushunchani hosil qiladiki noverbal vositalar muayyan bir tilning asosida yuzaga kelgan vositalardir hop noverbal vositalar bugun o'rganilishi kerak bo'lgan ilmlardan bittasi fanda integratsiya degan tushuncha bor integratsiya jarayoni bor ayniqsa yigirma birinchi asrda integratsiya shunchalik yaqinlashdiki o'z o'zidan bu integratsiyalashuv mana shu biz o'rganib tadqiq qilayotgan noverbal vositalarga ham borib bog'lanadi va shunga taqaladi tasavvur qiling bugun shunchalik integratsiya yaqinlashganiga deylik biror bir mamlakat aeroportiga borsangiz shu yerda albatta bir xalq vakili emas u yerda bir yuzlab xalq vakillarini ko'rishingiz mumkin yoki poytaxtda shaharni ham hamma hamma joyida bugun agar e'tiborni qaratsangiz faqat bir millat vakilini emas yuzlab millat vakillarini ko'rish bo'ladi demak bu integratsiya bu integratsiya nimadan kelib chiqyapti insonlar bir biriga millatlar davlatlar bir biriga yaxshi ma'noda ijobiy ma'noda taraqqiyotni shior qilgan maqsadda birlashish yaqinlashish bugungi kunda ancha avj olgan demak mana shunday paytda insoniyat faqat o'zga bir millatning tilini o'rganishgina kifoyalanmasligi kerak meni nazarimda ayniqsa shu tilning o'ziga xos bo'lgan xususiyatlarini aynan noverbal vositalarni bugun o'rganish vaqti keldi ko'proq xorijiy tillarni o'rganayotgan mutaxassislar bugun aynan mana shu til bilan birgalikda shu tilga xos bo'lgan noverbal vositalarni ham ehtiyoj sifatida o'rganish kerak nafaqat endi bugun hayot davr shuni talab qilyapti biz taraqqiyotni agar ko'z bilan qaraydigan bo'lsak ya'ni taraqqiyot har bir jamiyatni har bir bir mamlakatni yoki oddiygina bir shaxsning o'zini rivojlanish taraqqiyotini bir maqsad qiladigan bo'lsak xohlaymizmi yo'qmi bugun ana shu xorijiy tillarni o'rganish tadqiq etish amalda undan foydalana olish va hozir aytganimizdek nafaqat tilni e, o'rganuvchisi bo'lib tilga xos bo'lgan va vositalarni o'rganish bugun kechiktirib bo'lmaydigan masalalardan biri endi noverbal vositalar bugun haqiqiy tilning o'ziga xosligini ko'rsatuvchi bir belgilardan deb tushunishimiz kerak bo'ladi biz aynan shu narsani muxlislarimizni tinglovchilarimizni shunga qaratmoqchimizki til qaysidir biror bir predmetni yoki biror bir o'rtadagi aloqani amalga oshirad lekin shu muloqotni ya'ni madaniy kommunikatsiyani yaxshi yo'lga qo'yish uchun biz aynan targ'ibot qilayotgan va o'rganayotgan mana shu noverbal vositalarni o'rganish bugun maqsadga muvofiq bo'ladigan ishlardan biri chunki har bir noverbal vositalar inson emotsiyasi bilan bog'liq muloqotga kirishayotganimizda ana shu insonning ushbu xususiyatlari ya'ni paralingvistik xususiyatlari bilan muloqotga kirishish ikki inson ortas o'rtasidagi munosabatga yana bir iliqlik yaqinlik imkoniyatlarni beradi deb o'ylayman undan tashqari bugun insonlar bilan o'sha integratsiyalashuv davrida insonning yaqin kishisi sifatida uning yaqin birodari sifatida yaqinlashish jarayonida aynan mana shu muloqot asosida uning millatiga xos bo'lgan tiliga xos bo'lgan ishoralarni belgilarni idrok qilish kerak keraki shunday holatda meni nazarimda muloqot yanada yaxshi bir samara berishi mumkin bo'lishi kerak paralingvistik vositalar nutqni umuman ikki kishi o'rtasidagi muloqotni faqat ongli darajada tushuntirish balki nutqni boyitish mumkin nutqning ta'sirchanligini oshirish mumkin bo'ladi bugun paralingvistik vositalar asosida muloqotga kirishish insonning nutq madaniyatiga ham bog'liq bo'ladi fanda umuman amaliyotda shunday bir fikrlar bo'ladiki inson so'zlayotgan paytda muloqot qilayotgan paytda imkon qadar so'zli til bilan bog'liq bo'lgan muloqotni asos qilib olish kerak bu degani endi haddan me'yoridan ortiq bosh qo'l harakatlar umuman tana harakatlarini kamroq ishlatish kerak degan bir qaydlar bo'ladi bir ogohlantirishlar bo'ladi bu qanchalik nuqtai nazardan to'g'ri e, haqiqatdan ham agar biz kuzatgan bo'lsak muloqotda insonlar hech kim tik turib gaplashishi mumkin emas bu hatto diktorlarga ham e, ruxsat berilmaydigan bir tushuncha sababi inson xohlaydimi yo'qmi har bir so'zdagi so'zning semantikasidagi qandaydir bir ma'no qirralari inson tana a'zolariga uni xatti harakatlariga ta'sir qilmay ilojisi yo'q shunday ekan paralingvistik vositalar shaxs nutqi bilan bog'liq nutqning bir melodikasi sifatida buni tushunish kerak bo'ladi paralingvistik vositalarni muloqot jarayonida u dialog shaklida bo'ladimi yoki monolog shaklida bo'ladimi nutq ohangiga yoki so'zlayotgan so'zga fikrga monan ko'rinishda ishlatish kerak paralingvistik vositalarni lisoniy vositalar bilan birgalikda uyg'un o'rganish demak bugungi shaxsning bugungi o'rganuvchining bosh masalalaridan biri deb o'ylaymiz chunki bugungi kunda nutq madaniyati masalasi har qanday fanda yetakchi bir masalalardan biri hisoblanadi madaniyatlar aro muloqot jarayonida ham mana shu muloqotda ya'ni nutq madaniyatida nolingvistik kechirasiz noverbal vositalarning muloqot jarayonida nutq bilan birga qo'llanish imkoniyatlarini ham o'rganish kerak bo'lyapti bugun o'zga bir millatning madaniyatini o'rganish har bir o'quvchini oldida turgan katta bir vazifalardan bir. nega ya'ni biz faqat shaxs o'z ma'naviyatimiz madaniyatimiz bilan bog'lanib qolsak avvalo o'zimizni ana shu madaniy tushunchalarimizni birlamchi qilib o'rgansak bu millat kishisining asosiy tuyg'usi sifatida qarab shuni bir fikr sifatida balkim o'zimizga qabul qilgandak bo'lamiz yo'q menimcha birlamchi millat o'z uz madaniyati o'zining til xususiyatlari muloqotga kerakli bo'lgan o'sha isoniy va nolisoniy imkoniyatlarni o'rganish bilan birga bugun zamon talabi shuni ko'rsatadiki o'zga bir millatlarning madaniyatini o'sha madaniyatiga xos bo'lgan har xil tushunchalarni ham ilm sifatida bugun talqin qilish kerak bo'ladi aziz muxlislar bugun nolingvistik vositalar asosida fikrlash ular asosida muloqotni amalga oshirish bugun jamiyat oldida ham fan oldida ham turgan katta bir masalalardan biri sifatida buni to'g'ri tushunib olishimiz kerak undan so'ng esa biz mana shu fanni o'zlashtirish jarayonida nolingvistik vositalarni faqat nimalar asosida amalga oshirilishi ular nimalardan iborat ekanligini faqat bilishimiz emas ana shu noverbal vositalarni ongli ravishda o'z nutqimizda lison lisoniy e, ilmga asoslangan nutqimizda o'rni bilan joyali ishlata olishimiz ham kerak bo'ladi aytmoqchi bo'lganimiz ya'ni xulosa qilib shuni aytish kerak bo'ladiki bugun haqiqiy bir mukammal shaxs sifatida shakllanishga harakat qilayotgan har bir inson muloqot imkoniyatidan yaxshi xabardor bo'lish kerak muloqotning mana shu ko'rinishlarini ilmiy asosda tushunishi kerak bo'ladi bu Bo, o'z o'zidan boshqa bir millatning mana shunday tiliga xos bo'lgan xususiyatlarni ham bilish o'rganish bizdan talab qiladi chunki o'zga bir millat vakili bilan muloqotga ki kirishganimizda mana shunday noverbal vositalarni agar biz o'rinli qo'llay olsak ular bilan yanada muloqotga ki kirishishimiz ularning qalbiga ancha yaqin borishimiz uchun bu menimcha juda katta bir imkoniyat bo'ladi xulosamiz shunday bo'ladi demak noverbal vositalarni bugun biz paralingvistik vositalar sifatida o'rganishimiz shart ayniqsa mutaxassislarimiz tarjimonlar siz noverbal vositalarni faqat shu millatga xosligini emas xosligini tushunibgina emas balki tarjima jarayonida shu noverbal vositalarni qanday tarjimada ulardan foydalanish kerak chunki o'zga bir badiiy millatning badiiy adabiyotidagi ishoralar mimikalar jestlar boshqa bir tarjima qilinayotgan millat muloqotiga juda ham to'g'ri kelavermaydi ana shunday noqulayliklardan qochish uchun ham biz bugun noverbal vositalarni ilmiy asosda o'rganganimiz ma'qul bo'ladi e'tiborlaringiz uchun rahmat